Joriyil dekabr oyining 5-chi sanasi, soat 20:00 lar atrofi. Qarshi shahar Nasaf ko'chasida Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi piyodalar o'tish joyidan yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib voqea joyidan qochib ketgan. Argan supermarket oldidan kelayotgandim. Keyin peshxotdan bir qizcha chiqib qoldi, uni ko'rmay urib yubordim va keyin qochib ketdim. Stress holatida edim men. Uyga kelib mashinani tiqib qo'ydim. Oqibatda fuqaro tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Olib borilgan tezkor surishtiruvlar natijasida Cobalt avtomobili hamda haydovchisi topilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi va 117-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat ishi bo'yicha Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. G'olib Amirov Jamol Nazarov Sanjar Sattorov hudud informatsion dasturi uchun Qashqadaryodan.